حن قلبي للمدينة لرسول الله فاقتفى القلب حنينا. نوبتدك سوال قيدك شيء مسيخي خرسيلر مقدس اشليك شان شده التماس مقدس اشليك جملسني زاخل برسنجس قنده اخلاب اشليكني همس بيت دبالش ممكن مقدس اشليك bilasizlar mı? Muqaddas uchlik jumlasi Bibliyada yo'q. Tasavvur qilyapsizmi? Dinning asosi bo'lgan kitobda yo'q. Mana ular bizga nima demoqchi bo'lishadi? Biz Xudo yagonadir deymiz. Ular esa ha, Xudo bitta, lekin uchtasi birda deyishadi. Vaholanki Bibliyada uchlik so'zi yo'q. Buni tekshirib ko'ring. Ishoning, u yerda bu yo'q. Ular ko'tarilish haqida gapirishadi. Go'yoki nimalardir sodir bo'ladi. Iso Masih qaytadi, ularning hammasi Xudoning huzuriga ko'tarilishadi. Ko'tarilish so'zi ham Bibliyada uchramaydi. Ular millennium haqida gapirishadi. Isoning ming yillik hukmronligi haqida. Bu so'z ham Bibliyada yo'q. Muqaddas uchlik so'zi ham Bibliyada yo'q. Umuman Bibliya so'zining o'zi ham bu kitobda yo'q. Aha, ishonavering. Bu so'z kitobning hech qayerda uchramaydi. Illo kitobning muqovasiga yozib qo'yilgan xolos. Kim Bibliya so'zini muqovaga yozgan? Siz? Siz qayerdan oldingiz bu so'zni? Bibliya so'zi inonchadan kirib kelgan bo'lib, Biblos kitob degan ma'noni anglatadi. Shundan kelib chiqib ular Bibliya deb yozib qo'yganlar. Muqaddas Bibliya, muqaddas kitob deganidir. Bibliya so'zi kitobning hech qayerda kelmagan. Muqaddas uchlik so'zi ham u yerda uchramaydi. Bilaks bizning Qur'onimizda uchlik so'zi keladi. Ajabo. Masihiylar uchlikka ishonishadi, lekin ularda bu so'z yo'q. Qur'onda esa bu so'z bor. Uchlik so'zi Qur'onda keladi. Ajablanarli shunday emasmi? Ular bunga ishonishadi, lekin ularning kitobida so'z mavjud emas. Biz unga ishonmaymiz, lekin u bu yerda. Bilasizmi Qur'onda nima deyilgan? Vala taqulu thalatha. Va uchlik demang. Uchlik so'zi mana shu yerda. Thalatha uchlik. Uchlik demang. Ya'ni bunday yolg'on narsaga ishonmang deganidir. Intahu khayrul lakum. To'xtang. O'zingizga yaxshi bo'ladi. إنما الله إله واحد البتة الله يقوانا إلهدر وشتنين بريمس دوشان مكيشس ده بولغن كتة باقصتا سواجرت بو اشلك سوزن شدد أتا وغل مقدس روح ولار ألاخد ألاخد شخصيات لار أتا ألاخد وغل ألاخد ومقدس روح ألاخد لكن ولار مقدس اشلكتا بيتدلار Men bu borada u bilan bahslashdim. Dushanba kechasida. Siz buni ko'rishingiz mumkin. Men Swaggertga va tomoshabinlarga aytdimki, muqaddas uchlik haqida yagona ochiq ishora Yuhannoning 1-chi maktubi, 5-chi bob, 7-chi oyatida aytilgan. Osmonda bunga 3 ta guvoh bor. Ota, Kalom, ya'ni Iso va Muqaddas Ruh. Bu uchovi bir. Bu uchlikka qilingan eng ochiq ishoradir. Lekin bilasizlarmi, bu oyat mening kitobimda yo'q. U meni Bibliyamda yo'q. Shunchaki Bibliyamda yo'q. Mening Bibliyamda yo'qligi nimani anglatadi? Siz bu Bibliyani o'zi yozib olgan deb o'ylasangiz kerak. Albatta yo'q. Qirol James versiyasidagi barcha Bibliyalar kabi bitta cherkovda chop etilgan. Qirol James versiyasida bu oyat yo'q. Lekin bu oyat Rim Katolik cherkovining versiyasida kelgan. Biroq u oyat Qo'shma kengashning 5-chi konfessiyasida 32 ta yuqori martabali yepiskop olimlar tomonidan o'chirilgan. Va ular Bibliyani tahrirlangan standartdagi nashrini chop ettirdilar. U Iso Masih davriga yaqin eng qadimiy qo'lyozmalarga asoslangan va bu manbalarda uchlik haqidagi oyat kelmaydi. Bu fabrikatsiya, o'zgartirish va falsifikatsiyadir. 32 ta yuqori martabali masihiy olimlar Qo'shma kengashning 5-chi konfessiyasida hech qanday marosimlarsiz bu oyatni o'chirib tashlashgan. Shunday ekan, qanday qilib muqaddas uchlik bo'lishi mumkin? Sizdagi Troitsa, ya'ni uchlik so'zi hech qaysi Bibliyada yo'q. Unga ma'naviy yaqin oyat ham o'chirib tashlangan.